Bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar dedim. Bu yer yana qayer? Men axir o'z uyimda, o'z harbiy bazamda bo'lishim kerak edi. Bu yer qayer? Ko'chada yomg'irmi? Bu yer tom menimcha. Tun tushibdi. Mayli, uxlab olamiz. Keyin ertasi kuni bu yerda o'rganamiz. Короче, bu yer bedrockdan ekandir, bo'lmaydi odatdagidek. Ko'chadan kelyapti ekan. Bu yana nima? Buni sindirsa bo'lar ekan. Qani tekshiramiz. La'nati! Menimcha bu yerda skeletlar ular peshondan zarba tashlash. Zombilar ham bor ekan. Yomon xabar. Men bu yerda tirik qolishim kerak. Yana bu yerda o'tkarishim va tadqiqotdan o'tkazishim kerak. Tayoqchani sindirib yubormabdi. Yo'q, bola, qandaysizlar? Bu yerda g'iybat qilish aytiladi. Yo'q. Bu yoqda o'zlarini o'zlari urishyapti. Menimcha bular hammasini yengish kerak. Yengamiz. Bizga taslim bo'lmaymiz. Botlarlar. Botlarni yashirmoqchi bo'ldilaringmi? Ha? Zombilar bor ekan. Voy la'natlari. Va botlar. Bot. Orqadan otishsanlarga emas, kulgisalar. It ekansanlar hamma. Itlar yo'qol, yo'qol. Obunachilar yaxshi ko'rishdi, yo'qol kallangni ol. Voy la'nat. Sehrlangan kamoni bor ekan. Menimcha buni oxirida kalit berish kerak. Yo'q, mayli. Ha, kaliti bor. Kalitim bor. Voy, faqat skeletlar qoldi. Mayli, biz zerikarli bo'lmasligi uchun buni oxirigacha yetkazamiz. Baribir tugash kerak. Давайте, men yozman. Har qarshi buni o'rnatib qo'yamiz. O'rnatib qo'yarek. Lekin u xona ham qiziq, lekin nima deb yozilganini ham o'qiy oldim. Menimcha biron nima deb yozib qo'yilgan ekan. Men o'ylasam bot deb yozib qo'yilgan ekan. Yaxshi o'qiy olmasa, chunki kameradan qirol ham yozdim ekan. Voy, men skeletga bas keldim. Shuncha qilich bo'lsa, meni orqadan ham otdi-yu. Ikki tomondan otdimi, bo'ldi. Menimcha tugadi. Mana shunchasini yo'q qilsak bo'ldi, tamom. Bularga skeletlarning yordami kattakon tegdi. Ularga mingdan ming qatra rahmat. Rahmatimizni aytib qolamiz. Erkaklar. La'nati. Yaxshi, Bitta ke. Bitta ke deyapman. Bitta ke. Erkak bo'laylik. Oh, uchtasi qolibdi. Bu juda yaxshi. Erkakda qoldi. Mana shu kepkalik yo'qmayapti. Tugadimi? Tugadi. G'ol. G'iybat. To'xtanglar, jonimiz kam, to'g'rimi? Boshida o'laveramiz. Stop. Bittasi qolsa bo'ldi. La'nati, babra bo'ldi. Endi esa bosamiz. Yo'q, urilmay qoldi. Bitta bor ekan. Uchta bo'lib qolishdi. Bu yerdan surish kerak. Nimalar bo'lyapti? Jonga tegdilaring-ku. Ichimamisanlar, nima yo'qol. Yo'qol sen, yo'qol, yo'qol, bittasi o'ldi. Yo'qol. Yo'qol deyapti. Yo'qol. O'tgan safargi video esimga tushib ketdi, shu zombilar ko'rdim. Kim o'tgan safargi videoni ko'rmagan bo'lsa, bir marta o'lib qayta bu Minecraftga kirmayman, qayta boshlamayman, rivojlanmayman degandim. Va men qandaydir dahshat to'g'on qurdimda masalan. O'z ko'rganlar biladi, to'g'on qurdim. Dahshat to'g'on qurdimda, zombi o'tib ketdi. O, qulaygina. La'nati. O'zimni qo'limga birovda bu qo'lamizni tinmay urilgan. Menga bas kelaman deb yuruvdim. O'tgan safar videoda bu tasodif edi. Men yovuzman. Tushlaringga meni ko'r. Ha ha ha. Komanda o'qi. La'nati. Ha ha, tushlaringda yana meni ko'rasan. Tushlaringda meni ko'rasan. Tushlaringda meni ko'r. May o'ldirib chunki jon kam, jon kam. Jon kam. Endi shu yurmayman. Men shu yer o'ynayotgan sen botsan, nima deb. O'tgan safar videoda ham shunaqa bo'ldi. Bu xonaga ham kirdik. Biz shunday qo'yamiz. Shunday ochamiz. Yana o'sha zombi bor ekan. Mayli. Indamaymiz. Sizga qiziqroq bo'lishi uchun bu, albatta. La'nat, ochilib qoldi. Uchtaga qarshi bitta man yozma. O'zlikka teng yo'q. Ikkinchi xonada nima bor desalar, uchinchi xona yo'q ekan, eng qizig'i. Uchinchi xona ozodlik deb atalmiz. Yerga ketamiz. Biz Minecraftda bu qamoqxonadan albatta chiqa olamiz. Sizlar menga ishoninglar. Bu zombilarga o'lib yuribman, qaytib chiqaman. Onajon! Ritsarlar qo'rqmaydi deb o'rgatishgan. Men qo'rqaman. Har bir ritsar oldida qilichi bo'lishi kerak deyilgan. Mendachi qo'lni urishib, qo'lim akasa ketdi. Tur yo'qol. Qo'lda ham urishib, akasha ketdi. Va imkon beringlar. Birga bir chiqishga yomonmi? Bittami bittaki? Bu komanda qachon keldi? Botsanlar desam xafa bo'lasanlar-da. Lancelot deganlar 3 ta like. Imkon yo'q deyapsizlarmi? Imkoni bor, aytaymi? Ota-onalaringizda ham qilaveradi. Yo'q, Lancelot deganlar davay. Musurlar. Xullas, men 3ga 1 ham chiqdim. Bu yerda yelkamni chuquri ko'rsam. Bu yerda biz ichkariga o'xshaydi. Bo'lmas. La'nati pachoq. Pachoqi g'oya kel. Buni buzamiz, olamiz, nima qilamiz? Nima qo'yamiz? Qulayligini endi qaytib chiqaman. Boru bizda bu. Buni ustiga turish kerak va eshik ochilsa kerak. Vardim! Qoch! La'nat! Endi men Vardim bilan urushamanmi? Muxlislarim, ikkita obunachim uchun davay. Men Vardim bilan o'lish jonga tegdi. Yo'qol. Bu yerda yo'qmi? Zombi go'shti. Ko'pchilik yemaydi, lekin ta'mi yaxshi bo'lsa kerak. Ye. Stop. Pachoq. Pachoqmanda. Jonga tegdi o'lurib. Barcha hozir reja. Ol. Qochamiz, kaliti bosamiz. Ayyara, yo'qsan. Menga teng kelishim hali bor, men parkur. Biz bu qamoqxonadan chiqdik. To'g'ri, Warden bilan urushganimiz yo'q. Ko'zim. To'g'ri, men Warden bilan urushganim yo'q, ammo men bu qamoqxonadan chiqdim. To'g'ri. Warden. Короче, sizlar bilan men Lancelot bo'ldim va keyingi videolarimizda albatta ko'rasiz degan umiddaman. Стоп. Sen ham ko'ryapsanmi bunday chalqasiz narsalarni? Zot sut. Va biz bu yerdan qochdik. Ana meni la'nati, qochdik, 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 qochdik. Chim, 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 chim. E, bular yana nima? Bu video sizlarga yoqadi degan umiddaman. Sizlar bilan Lancelot, biz uyquchi chaqaloqni uyg'otib olmaslik uchun bu yerdan ketamiz. Yana keyingi ko'rsatuv, keyingi videomda ko'rishguncha xayr. Menga obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Men 10 mingta mingta bo'lish niyatim bor. Hozirgacha ikkita obunachim bor. Lekin bu menga to'siq bo'lolmaydi, chunki har bitta videoda ikkita obunachi. Sizlar bilan Lancelot bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rsatguncha xayr.